Endi xudo xolasa o'sha Angelika Fransuz sligidamiz ham qo'yib gulladi mana bir ajoyib. Bu sliva qaynoli qoroli deyishadi. Eng ko'p mevani ushlaydigan 90% gulini ushlaydigan serhosil narsa shu bo'ladi. Birinchi o'rinda bu. Qayerda bu Ha, bu o'simlikmiz mushmalla deyiladi, Yapon urug'i. Mushmalla eslaringda qoldi. Shu yo'ldan ko'kmay bo'ldi. Yapon urug'i mushmalla qishin yo'ldan ko'kmay turadi. Almashtiribman, Fayxua. O'sha buni ismi, o'sha mushmalla deydi. Fayxua degani bor u boshqa u. Bu o'sha mushmalla, o'sha Yapon urug'i. Juda zo'r, yaxshi narsa, chiroyli narsa. Ham bu yo'q ko'kmay maysalar, bir chiroyli go'zal manzara. Bularni hozir ko'rib tura olmasam bo'lmaydi. Mana o'sha intensivni noklarimiz ham bu. Meva qilishga harakat. Gullashga. Mana juda ham zo'r. Qipti gullari zo'r oxir-oxirgacha mana. Bu ajoyib go'zal manzara. Shuning uchun do'stlarimizga bir video qilay dedim mana. Dada, kolonlar ham olamiz. Mana kolonlavetni olmalar ham gullayibdi. Mana endi ulama qilganidek o'tgan yili mana. Shu mana ko'karishni boshlabdi, boshqa sortga aylanadi. Xudo xolasa. Xo'sh. O'tgan yili ekilgan shoptolalar uchi bular ham mevasini qilamiz, harakat qilyapti. Ajoyib go'zal. Yo'q yo'q. Mana bular ham o'tgan yili ekilgan gullab turibdi. Mana endi shoptollarimizni mana uzi gullaymiz deyapti. Ba'zi bir xil gullagan. Mana uruglarimiz gullab. Mana o'sha endi uruglarimiz ham ochilmagani yaxshi foydaga, ochilgani endi bularni endi ko'rsatib boramiz mana hozir shu bahona ko'rib olasizlar. Yomg'irda natijalarini, nima bo'ldi, qanday bo'ldi. Xudo xolasa ko'rib boramiz, sizlarga ko'rsatib boramiz hozir. Yomg'irdan keyin bir aylanib chiqaman hovlini dedim. Keyin bir o'g'li kinoga olib qo'yay dedim. Kino operator o'zimizdan bo'lsa dedim. Mana o'talar. Shoptolani gul ajoyib go'zal go'zal bo'ladi mana. Sveti boshqacha bo'ladi-da buni. E mazza qilasiz ko'rsangiz. Boshqacha bo'ladi haqiqatda ham. Mana ajoyib rangi boshqacha bo'ladi. Xo'sh, mana endi hamma yo'q. Maysa bo'ldi mana, baribir yerlar maysa bo'lgani ham chiroyli. Bular o'sha Farg'ona go'zali olmalarimiz mana. Bular ham gulini chiqaraman deyapti. Mana shoptolimiz. Ajoyib. O, mana peklayda olmaymiz mana, o qizarib qopti. Gullayman deyapti. Nimasiga qaraganda hosili normalli mana shu. Shular hammasi gul mana. Shular gul. Xudo xolasa. Tomonda shoptolalar. Mana bir kunda kundan kun o'zgaryapti. Mana shoptollarimiz ochilib boribdi mana. Xo'sh, mana yetdi. Santa Maria degan nokimiz bor edi. Yangi nov. Zo'r mana. Gul bu ham nima bo'libdi? Yil mevasini ko'ramiz ekan mana. Santa Maria mana guli. Shu yil bo'ldi, 2-3 yil polkarlik, lekin meva yangilik qilibdi mana. Ha, bularni ko'rsa odam bahridalar ochiladi. Shunaqa chiroyli narsalar o'rtalar. Go'zal manzara. Tomonda uzumzorlarimiz mana. Mana endi tunovkin ekkan pink lady olmalarimizni mana guli bilan bo'lib turibdi. Mana shular gul bo'ladi. Mana o ko'rdilaringiz mana, ishonishmaydi odamlar. Bir yil gullaydi, bir yil meva qiladi desa. Shunaqa olmalarimiz bor. Mana shu yerda gullar bor, shunaqa innovatsion sortlar hozir xudo xolasa. Bir 15 kundan keyin ko'rasizlar, hamma yoq gullagan, maysalar, go'zal manzaralar ajoyib bo'ladi. Ha, mana uzumlarimizni
Çıraylı kılı tarap koyacağımız. Şunun için barcha dostlarımız sağ olsun. Hali hovli yig'ishtirilmagan. Mana o'tinlar yig'ishtiriladi, tozalanadi. Chiroyli qilib qo'ysak, keyin lekin ko'zga boshqacha ko'rinadi yana. Mana o'sha Delishev Runner Letter degan nokimiz. Ey, boshini yeb qipti mana. Qarang. Buni ko'rib har qanday odamda bahri dili ochiladi. Bu o'zi xudojnik tabiat. Buni qarang mana go'zalligida. Qizil, binafsha ranglar. Yana nima qilgan? Mana kichkinagina olma, nima o'sha o'rigimiz mana. Bultir ekilgan gul qutdi o'rtalar, shuning uchun ko'chat olishga adashmanglar. Mana o'sha haqiqiy ulangan bo'lsa, bir yilda o'zida meva qiladi, bir yilda. Shuning uchun biz sizlarga qo'ldan kelgan yordam mana, o'tgan yil ekilgan choptolilar bil meva qilyapti. Hatto bir yil ekilgan mana Pink Lady'ni ko'ramiz. Mana shuni ham mana gullari bor mana. Shunaqa hozir yangiliklar ko'p. Mana kichkinagina o'rigimiz gullab turibdi. Mana u ham gul mana. Mana senga olam olam gul. Hey, mana olmalar ham hammasi gul bo'ladi shular. Ha, mana hurmatli o'rtoqlar, hovlini aylanib chiqdik. Ha, xudo xolasa mana bugun yomg'ir zo'r yog'di. Go'zal yomg'irni yaxshi ko'raman. Keyin kimdir yomg'irga Nurali Qobil akamiz bor, yozuvchimiz, xalq yozuvchi, dramaturg akamiz yomon ko'radi. Sababi bilsam, yoshligida qo'y baqib yurganda yomg'irda qop ketar ekan tayinda nimalarda, adirlarda, shuning uchun yomon ko'rar ekan. Cho'ponlar yomon ko'rar ekan yomg'irni. Biz yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun yomg'irlar yog'di. Mana Ehson qarindoshlarimiz Ehson qildi, osh bordik. Ertaga xudo xolasa xizmatdoshimiz to'y qilyapti. Vodiy bo'yicha yig'ilamiz Farg'ona shahriga. Bugun mana endi hozir qarasam ish yo'q. Bugun nimadir ish qilgim kelyapti. Ozgina shu holatni kinoga oldim. Do'stlarimiz ko'rsin deb. Nima bo'lsa ham mana barcha do'stlarga Vodiydan, O'zbekistonimizdan mana gullik salomlar. Albatta shu ko'rib turgan do'stlarimiz shu bizning bog'imizga kelib, oddiy prostoy bog'imizga kelib, shu mevalar tatib ko'rish nasib qilsin, duo qilamiz. Sizlar ham duo qilinglar. Biz sizlarni duo qilamiz, siz bizlarni duo qilasizlar. Musobirni duo qilish ijobat deydi. Qayerda bo'lsangiz ham omon sog' bo'linglar. Ko'rib, maladeslarni ko'paytiringlar, ya'ni ham ikkitadan malades bosinglar. Nima bo'lsa ham shu reklama qilinglar. Reklama emas, bor narsani joriya qilinglar, tarqatinglar. Hurmatli aziz do'stlar, qayerda bo'lsangiz omon sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, ilohim to'ylarda ko'rishaylik. Shu kelib mana hozir o'sha quvonli do'stimiz kelib ko'rishdik, o'sha Kemerovada xizmat dedi, mana ko'rishdik, mazza qilib. Bog'larni ko'rdi, uylarni ko'rdi, nahol olib ketdi. Nahol va ko'chatlar, dastavkalar davom etyapti, bo'shashmanglar. Mana bir yildan keyin bo'lib qoladi. Mana o'tgan yil ekkan mevalarni ko'rdilar, gullab turibdi. Uni gullaganini ko'rib qanaqa xursand bo'laman. Hatto sizlar ham xursand bo'lyapsizlar. Bir yilda ko'chat meva gullaydimi deb. Uni mevasini ko'rsataman sizlarga. Bir yillik meva meva qilib turibdi. Chunki haqiqiy o'sha ulama ulangan, payvand bo'lingan daraxtlar bo'lsa, albatta meva qiladi bir yilda. Shuning uchun bo'shashmanglar, telefon qilinglar. Nomerlarimiz plus 99 476 21 56 WhatsApp, Imo, Telegram hammasi bor. Xudo xolasa. Demoqchimanki, qayerda bo'lsangiz ham sog' bo'linglar mana. Do'stlarimiz Rossiyalardan, chet ellardan telefon qilishyapti, aka bizga ko'chat kerak deb mana. Bizni O'zbekiston o'zbeklarning qalbida shu bog' yaratish bor. Shu yerda turib bog' qilgisi kelyapti. Shu yerda turib ko'chat olishyapti, uylarga yuboryapti, yo biz yuboryapmiz, natijada bog'lar bo'lib qo'yapti. Ertadan keyin birov ekkandagi birov bergandek bo'lib qoladi. Mazza qilasiz. Xudo xolasa. Ko'rsatuv davom etadi. Mana hali qiziq-qiziq videolar endi bo'ladi, chunki bahorga yetib keldik. Nimalarimiz, bog'larimiz, oddiy bog'imiz bo'lsa ham gullayapti. Uni ko'rib mazza qilasiz. Nima bo'lsa ham Xudoga shukr, meni bog'bon qilgan do'stlarim bo'ladi. Shu do'stlarimiz kelib, arzimagan bog'imizni maqtab-maqtab, natijada shu Ashurali mahkam bo'l. Bog'da ish ko'p ekan deb bog'bon bo'lganmiz. Barcha do'stlar, ilohim do'stimiz ko'p bo'lsin hammamizga ham. Borlaringizga shukr.
Xat yozinglar, kutamiz. Hamma do'stlarga ikkiga turgan Navroz ayyomlari muborak bo'lsin. Sog'-salomat bo'ling. Mana yana yomg'ir bir ikkita tashlashni boshladi. Juda mazza ho, gap yo'q. Andijondan do'stim kelyapti, xizmatdoshim Qo'rg'ontepadan, Savaydan. To'yda bizikida bugun repetitsiya qilamiz. So'z aytga chiqishdi, she'r aytishdi, repetitsiya qilib ertalab nahar oshiga mashinalarda mehmon bo'lib boramiz, xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizga, sog'-salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarni ko'rishaylik. Дорогие товарищи, сегодня 15 марта. Привет из Узбекистана, регион Фергана, район Алтарек, село Паласан. Всем друзьям, кто садовники, вам тоже успехов, садовничество дела, успех, благополучие, чтобы всех друзья наши достигнуть свои достижения и долголетия, и здоровья. Пишите комментарии, будем ждать, будем отвечать. Спасибо за внимание. Rahmat e'tiborlar uchun. Sog' salomat bo'linglar, biz sizlar bilan salomat bo'linglar. 15 mart, mana urug'imiz gulib. Bitta qorga o'xshaydi, bir ajoyib manzara. Har yili shu kunlar sog'inib kutamiz mana. Qoyil. Shunday ichidan chiqsiz, mana 30 yillik urug'imiz bor. Shuna chiroyli manzara bo'ladi. Tepada ham mana gullar. Pastga qarasangiz qor. Pastda qor, tepada bahor. Yomg'ir yog'ibdi, endi yomg'irdan qolgani bordir, xudo xolasa. Yomg'ir yaxshi yog'di bu yil. Uruglarimizga qiynab qo'ymagan bo'lsa bo'ldi. Mana go'zal manzara. Tabiat o'zi musavvir, xudojnik. Qarang. Ana. Hatto archani ham gullatib yuboribdi mana o'rtoqlar. Gullagan archani kim ko'rgan? Biznikida bor gullagan archa, buni qarang. Qoyil va yana qoyil. O daraga tavash, una sasna svititsa bo'ldi. Сосна светится рядом абрикосом. Ясан, гапирчи. Chaqir mashinani. Alo. Chaqir ha. Dadamga mashina kerak edi. Mana bizning nevaram mashina chaqiryapti telefonda. Mashina chiyapti. A meni chaqir, o'zimizni mashinamizni chaqirgin. Yo'q. Chiyapti. Kelyaptimi? Ha, kelyapti. Bu buni chaqirgani yo'q-da. To'xtamadi-yu. Boshqa chaqir, boshqa. Ana, alo. Taksi. Taksi chaqiryapti nevara. Chaqir tezda. Taksi. Dadamga kel degin. Dadamga taksi. Xafa bo'laman bo'lmasa degin. Ana, nevara bizga mashina chaqirib berardi. Ha. Hey, gap yo'q. Nima bo'lsa ham qorlar. Qor deyman, nimani? Urug'i guli. Xuddi qorga o'xshaydi. Mana urug'imiz 30 yillik urug. Gullarni ham olay. Gullarni olaymi? Ha, gullarni olaman, bo'ldi. Mana Nurali, biz nevara. Bo'ldi, mana osmonda gullarni olyapsiz-da. Ana. Endi yerdagi gullarni olamiz mana. Manikka. Qayta olay. Manikka. Bo'ldi, oldim. Yana qayta olay. Yuqori. Bo'ldi, hamma joyda olamiz. Soqat tushab kezib kiyib oling, boring.